Jasur Jumayev. Bir so'z bilan aytganda bekamu ko'st inson. Boshqalar qatori yashaydi, qiyinchiliklarga qarshi kurashadi. U boshqalar uchun boshqacha bo'lishi mumkin, ammo o'zi uchun u hamma qatori. Qisqa qilib aytganda haqiqiy yengilmaslardan biri. Men Jasur Jumayev, O'zbekiston Badiiy akademiyasi Badiiy ijodkorlar uyushmasi a'zosiman. Hunarmand uyushmasi faxriy a'zosiman. Hozirgi kunda somon san'ati bilan shug'ullanib kelaman. Somon san'ati ustasiman va Komoliddin Behzod nomidagi Milliyatshunoslik va dizayn institutida dars berib kelaman talabalarga. Dotsentman. Va jasorat medali sohibi. Men Bo'stonliq tumanida tug'ilganman. Sejay qishlog'ida. Bizni oilamiz ishchilar oilasi va asalarchilar sulolasimiz. Barcha-barchamiz oilamiz, hammamizligimiz asalarchilik bilan shug'ullanamiz. Hattoki men ham aynan uydagilarga ukamga yordam berish uchun asalarlarni qarashga borib turaman. Yoshligim o'sha Bo'stonliq tumanida, Sejay qishlog'ida o'tgan, maktabni o'sha yerda tamomlaganman. Aynan somon san'atiga kirib kelishim meni hayotdagi o'rnimni o'sha bildirgan va o'rnimni topganman deb o'ylayman. Chunki somon san'ati orqali ko'pgina yutuqlarga erishdim. Hayotdagi o'zimni oldimga qo'ygan maqsadlarni boshlovchisi o'sha somon san'ati deb bilaman. Somon san'atiga aynan o'sha nogironlar orasiga o'tirib, kolyaskaga o'tirib qolganimdan keyin ustozimiz Otabek Yo'ldoshevni qo'llariga shogird bo'lib kelib, u kishidan somon san'atini o'rganib, hozirgi kunda somon san'ati ustasiman va bu san'at bilan qariyb 20 yil bo'ptiki shug'ullanib kelaman. Bu san'at orqali insonlarga san'at orqali yordam berish, hayotda o'zimni o'rnimni topishga undagan san'at. Orzularga limmolim qalb insonni hayotga ochiq yuz bilan boqishga, teran tafakkur bilan yashashga undaydi. Ularning naqadar sof ekanligi kun kelib ro'yobga chiqishida ko'rinadi. Eng muhimi ularni yolg'iz qoldirmaslik. Ular bilan birga yashash va birga ulg'ayishdir. Uyimdagilar har doim aytishadi, sen og'ir bosiq bo'lgansan deyishadi. Bilaman, men juda ham texnikaga qiziqardim. O'sha paytda yo'q, har doim endi balki yoshlikni orzusizsa, hozir xato deb o'ylayman. Hozir ham qiziqaman. Juda ham ko'p aviatsiyaga qiziqardim. Hozirda ham qiziqaman. Hozirda ham orzuyim o'sha aviatsiya bo'yicha o'sha o'zimni sinab ko'rish, balki xudo xolisa bo'ladi, chunki hozirda mashina haydayman. Demak, men samolyotda ham haydolaman degan o'zimda katta ishonch bor. Kunlarning birida deya boshlanadigan hayotiy hikoyalarning boshlang'ich voqiyasi, tuguni, kulminatsiyasi va baxtli yakuni har doim ham bo'lavermaydi. Har kimning o'z hikoyasi bor. Ularning barchasi ham boshqalarga o'rnak bo'la olmaydi. Bugungi qahramonimizning hikoyasi esa o'sha kunlarning birida, may oyida amak bilan birgalikda tog'ga borganman. Aynan o'sha tog'ni tepaligiga chiqganda 15 daqiqa orasida ikkita oyog'im birinchi oyog'im 15 daqiqadan keyin ikkinchi oyog'im ishlamay qolgan. Men uchun o'sha paytlar juda ham qiyin. Hozir eslasam qiynanaman. Sababi yurib turib birdaniga bir lahzada ikkita oyoq insonni o'ziga bo'ysunmasa, ushlaganda o'sha oyog'ini sezmasa juda ham qiyin ekan. Men uchun juda ham qiyin bo'lgan o'sha paytlarda. Va badan ham ko'proq ota-onamga qiyin bo'lgan deb o'ylayman. Chunki o'sha yugurib yurgan o'g'li o'sha nima deydi, ertalab tog'ga o'z oyog'ida yurib ketgan o'g'li kechga tomon nima deydi, yarim jon holatda olib kelishgan.
Ve o'sha o'sha juda ham ko'p davolanganman. Ota-onamni ko'rsatmagan, aynan O'zbekistonda shifokori tabibi qolmagan deb o'ylayman. Juda ham ko'p 10 yil davomida faqat davolanardik, har doim bolnitsada yoki o'sha qayerdadir professor ko'r eshitib qolsa o'sha yerda umid qilib har doim tabiblarga olib borishardi. Men o'sha paytlarda sezardim ota-onamga mendan ham qiyin bo'tganligini. Hozirda o'sha ota-onamni o'sha paytda meni ketimdan azoblangan qiyinchiligini bir lahzasini unutish uchun har doim hamma narsaga tayyor bo'lganman, hozir ham tayyorman va unuttirish uchun o'sha bir lahzali qiyinchiligini unuttirish uchun hozirda ham hamma narsaga tayyorman va harakat qilaman. Aynan san'atim, o'zim ish faoliyatim, hozirgi kunda shug'ullanayotgan sport yo'nalishim orqali ularni o'sha kayfiyatlari chog' bo'lishini va men orqali insonlarga nafaqat oddiygina nogiron jasur emas, o'sha darajalarga erishgan jasurni ota-onasi bo'lishini xohlayman. Qishloq juda ham kichkina, juda ham yaxshi ko'raman u yerni insonlarini. O'sha paytda men bilaman, o'sha qishloq insonlari otamga yoki menga ham barcha yaqinlarimizga o'sha jasur yurmaydi deb qanaqadir ayanchli holat bilan gapirishgan bo'lsa, hozirda barchaligi havas bilan qarashadi. Buni sezaman va juda ham ko'p qishloqqa borganimda endi ancha yildan beri chiqib ketgan bo'lsam, hozirgi yoshlar ham meni tanishadi. Har doim kelib ko'rishib, yaxshi muomalada bo'lishadi. Shu asnoda ota-onamga ham xuddi shunaqangi muomalada bo'lishganligini ko'p eshitaman. Bu men uchun faxr. Aynan o'sha bir darajaga erishgan, aynan yurt boshimiz bilan ko'rishib, jasorat medalini olgan jasur deb eslashini men xohlagandim, istagandim, shu uchun harakat qilganman. Maqsadim ham shu bo'lgan. Yaqin bir 15 yilda o'zim angladim. Deylik 10 yillik ichida anglamaganman bu holatni. Ota-onam men yurmay qolganimda bolnitsada meni olib yotardi va har doim ko'zi qizarib kirib kelardi. Nima bo'ldi desam, ko'zimga chang tushdi, nimadir tushdi deb meni har doim bilmasligi uchun aldashardi va men bunga ishonardim. Otamni birdaniga sochlari oqarib, qanaqadir yoshlar yuzlariga ajin tushganini o'sha paytda ko'rganman, qorayib ketardi kayfiyati. Hali yuzida kulib turgan bilan hozir o'sha paytlarni eslasam yuzi kulib turgan bilan, lekin qanaqangi g'amgindaligini hozir bilsa bo'ladi-da. Mana shu qiyinchiliklar insonni maqsadlarga erishishga undar ekan va kunlarning birida aynan Samarqandga borganman. 10 yilgacha hech kimni umidi sunmagan. Men o'ylaymanki, hozir ham ota-onam umidi sunmagan, meni yurib ketishimni sunmagan va men ham o'sha yuraman degan ilginda yurmanda, xayolotda, orzuda, maqsadda va kunlarni birida o'sha Samarqandga Urgutga bir tabib bo'lishga borganmiz. U yerga bir o'zim borganman opam bilan, ota-onam bormagan. O'shanda inson aytganki, sen bo'ldi yurolmaysan degan. Men qanaqangi odamni oldiga umid bilan borganman, yurolmaysan. Va ko'p yashamaysan degan. Men shunaqangi tushkunlikka tushganmanki, o'sha hattoki o'sha o'zimni ota-onamni oldiga yetib kelmasligini qanaqadir planlashtirganman, o'zim mo'ljalida bo'lganman. Chunki mani hayotimda
shuncha qo'ygan maqsadlar, orzular ertaga yurib ketaman, yuguraman, qanaqadir mana shunaqangi juda ham ko'p bo'lgan o'zimga qo'ygan maqsadlar bir zumda yo'qqa chiqqan men uchun. Buni o'zimga qabul qilishim juda ham qiyin bo'lgan. O'sha paytda eslayman juda ham ko'p o'tirib yig'laganman. Opam yupatgan, urushgan, uyga yetib ol deb, lekin mani ko'zimga hech narsa ko'rinmas o'sha paytlarda. Va har doim bir narsani o'ylardim. Qanaqadir nima deydi, o'sha jamiyatda yo'q bo'lib qolish. Bu hozir juda ham noto'g'ri deb o'ylayman. O'sha paytdagi fikrlar. Shu fikr bilan uyga kelganman. Uyga kelganimda adam meni Toshkentda kutib olgan, uyga borgunimcha aytib bergan: "O'g'lim, endi men seni hech qayerga jo'natmayman." Nimaga deganimda, bilasizmi, endi 10 yil, 11 yil davomida faqat onam bilan o'tiraman, adam ishga ketadi, onam bilan o'tiraman, birga nonushta qilamiz, birga o'tiramiz, suhbatlashamiz. Menga ko'p narsalarni aytib beradi, shunaqangi katta chaqaloq bo'lib qolganman-da. O'zim bilmagan, o'zlari bilmagan holda. Va 3 kun yo'q bo'lgan paytimda onam qiylangan ekan, adam aytib berishi bo'yicha: "O'g'lim, jo'natmayman, sababi onang yig'lab ish qila olmadi. Sansiz onang yasha olmaydi. Faqat endi hech qayerga ketmaysan, faqat onang bilan bo'lasan" degan. O'sha payt men shukr qilganmanki, shu yo'lda qanaqangi holatga o'zimni duchor qilmaganligim uchun. Chunki mani 3 kun yo'qligimda ota-onam qanaqangi qiynalgan. Hattoki mani xonam ko'chada o'sha uydagilarga ovqat pishirib berishni oxiri mani xonamda televizor bo'lardi, o'sha televizorni yoqib qo'ygan. Xayollarida televizor eshitilib turibdi, men u yerdaman. Shunaqangi holatga tushganda kelib shukr qilganman va o'sha paytda men o'zimni oldimga maqsad qo'yishni boshlaganman. Yengilmaslarning hayot xulosalari boshqacha bo'ladi. Ular taqdirning achchiq zarbalariga boshqalardan ko'ra ko'proq chidab bergan bo'lishadi. Agar hamma ular kabi fikrlaganda edi, hayotimiz charog'on, umr yo'llarimiz baxtga to'la bo'lardi. Har doim bir narsani aytaman. Maqsadni to'g'ri qo'y, oldinga harakat qil. Inson qachonki maqsadni to'g'ri qo'yib, o'sha ko'rgan, kechirganlar, kechirmalarini unutib, o'sha oldiga harakat qilsagina ko'pgina zafarlarga erishadi. Mana shu aravachada yurish balkim kimlar uchundir tashqi tarafdan qaraganda, endi meni bilmasdan qaraganlar uchun ayanchlidir. Lekin meni yaqin atrofimdagilar, o'sha insonlar uchun ayanchli emas. Shuning uchun har doim maqsadni to'g'ri qo'yaman, har doim harakat qilaman zafarga erishish uchun. Bir maqsadga erishish uchun o'sha bir ishni qilmoqchimanmi? O'sha ish uchun yoki o'qish uchun tirishqoqlik bilan kurash. Hayotda bo'ladi qanaqadir qiyinchiliklar, qoqilishlar. Har doim o'zim uchun aytaman bu yaxshiligi. Va rostdan ham yaxshiligi hammasi. Qiyinchiliksiz inson shakllanmaydi deb o'ylayman. Qiyinchilik bizni yaxshilikka yetaklaydi. Qo'rqish kerak emas qiyinchilikdan. Qiyinchilik bugun bo'ladi, ertaga bo'lar, balki endinga yo'q bo'ladi. Unga yo'l topa bilish kerak. Qiyinchiligi o'sha hozirgi kunda juda ham ko'payib ketdi, o'sha nima deydi, psixologik kechirmalarga. Xuddi ozgina muammoga erishgandan keyin o'zini juda ham katta muammoga erishib qolgandek his qilishlarni unutish kerak, faqat harakat qilish kerak. Mana men kolyaskada yuraman. Deylik, meni yarmim ishlamaydi. Ikkita oyog'im ishlamaydi. Lekin hozirgacha tinganim yo'q. O'sha paytda meni ichimda yongan olov hali ham yonadi. Aziz tomoshabin, qiyinchiliklar eshigingizni qoqib turgan bo'lsa, hech ham qo'rqmang. Mardonavor qarshi oling. Siz hammasini yenga olasiz. O'zingizga ishoning. Biz sizga ishonamiz.